Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Cobalt bo'ladi. 2015ga 16 yil ishlab chiqargan Yevro variant deyaptir. Sotuvga kelib turibdi ekan. Tayin mashin. Ballonga kelsak, ballonlari toza, ballon qo'yilgan. Mana, do'stlar, Yevro 1 ma 2 ma bor, konditsioner bersi ishda bor. Rullar ko'tarib tushiriladi. Пробег ga kelsak, 178 ming yurib turibdi, do'stlar. Чехол i bor, полик i bor, hamma zoti bor, tayin mashin xullas. Magnitofon, motor tarafdan ko'rsataman. Mana ko'rinishlari, do'stlar. Ana aylanib desam. Telefonlarimiz 90dan 420 00 35 raqamlar televizorga qiziqqanlar. Mana yana Yevroning nesi bo'ladi. Чётко состояние turibdi, do'stlar. Menda краска bor deyaptir, пятно deyman. Boshqa родной, абсолютно o'ziniki deyaptir hamma zotlar. Stansiyaga teshkatda bo'laverasizlar. Buning bahosini 105 million aytib turibdi, 105 dan qaytiladi, kelishiladi, chiroyli qilib beriladi. Barter, avtokredit azarga terza qarashib turadi. Variantlarimizni yo'lga qo'ydik ekan. Bemalol. Kimda shunday mashina bo'ladigan bo'lsa, sotib ham olaveradi ekan, naqd pulga sotib ham beramiz ekan. Shunday xizmatlarimizni yo'lga qo'yibmiz, bemalol aloqa chiqaveradi. Shu nomerga televizor 0035 ga. Telegram, WhatsApp bor. Do'stlar, orqasi ruchka bo'ladi. Полик lari, чехол lar toza, чехол lar qo'yilgan. Metan gazda turibdi. Xullas, mashinamiz tayin turibdi, do'stlar. Olasizlar, haydasizlar, ketaverasizlar. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi, Berun tumanida. Kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lib turib, like qo'ng'it bosib qo'yinglar. 15-16 Cobalt olaman degan, yuborib qo'yinglar, Yevro olaman deb berganlar. Xullas, tayin mashin. Kelaverasizlar.